Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan yana Ikrom Xalilov. Do'stlar, bugun ko'tadigan yangi videorolikimiz qanday qilib 30 soniya ichida Instagramdan video sketchat qilish haqida boradi do'stlar. Videoni yanada yaxshiroq o'rganib olishlaringiz uchun ekran qarshisiga yaqinroq o'tirib olishlaringizni maslahat beraman. Xo'p do'stlar, ketdik. Bizga Telegram kerak bo'ladi. Telegramga kirganimizdan so'ng do'stlar, Godzilla bot degan bot kerak bo'ladi. Bu botning sirkasini kanalimdan topasizlar, mana bu. Do'stlar, kanalimni silkasini esa video opisaniyasida qoldiraman. O'sha yerdan kanalga kirib, Godzilla botga start bosasizlar. Mana start bosamiz. Bu yerda so'rayapti, tilni tanlang. Rus tilini tanlaymiz. Skin mini silka na rolik online video servis YouTube, VKontakte, Facebook, Instagram, SoundCloud. Bu yerda aytayapti, qaysi ijtimoiy tarmoqni videosi kerak bo'lsa, o'shani silkasini yubor deyapti. Bizga Instagram kerak. Men Instagram kiramiz, do'stlar. Mana do'stlar, menga mana bu video kerak. Buning uchun mana shu video sketch qilmoqchi uchun 3 nuqta chastiga bosaman. Ostin bu yerda copy link degan joy bor, do'stlar, mana. Ushamsiga bosamiz. Mana link copied, ya'ni silka skopirovat bo'ldi dedi. Endi bo'ldi. Instagram chiqib ketaveradigan bo'laveradi. Endi Telegramga qaytib kiramiz. Boya Godzilla downloader degan botga o'sha silkan ustiga bosib turib, vistavit qilamiz. Mana. Jo'natamiz. İşte sketchivayim video audio. Bizaga xohlasanglar audio kerak bo'lsa audiosini, bizaga video kerak bo'lgani uchun videoni tanlayman. Video tanladım. Mana dostlar, sırası videonu çıkarıp verdim. Mana 1.2 MB 16 sekundlik video. Xohlasanglar spot uchun sizlarga sketchdan qilib beraman mana. Do'stlar, videom sketch qildi mana. Mana shunaqa videolar sketch qilib Telegramdan tortib berasizlar. Do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Kanalimizdan mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroq tugmachasini ham bosib qo'yish yodlaringizdan ko'tarilmasin. Sizlar bilan Ikrom Xalilov bo'ldi. Hammaga rahmat.